bord, mijn restyling rule. Karochi, ik heb print, was je bomme wat. Bolle gaan we eens alom, schukur het kan bosselen, mani bu ikke bar gentry, gober om ze bolle, mijn huisje. Patke tofkasini ko'rayotgan bo'lsanglar, chotki qilingan kojalar, original kojalar, eka kojalardan. Bola shu gentriga qo'yib beramiz. Kraska deb serizimiz. O'rtalarini ham shu kojini qilib beramiz. Xrom knopkalar, ponsi xrom detalli qilindi. Tablo keyin mana besperdetkali deflektorlar. Printler, karuchi bomba bota okamizni salondan olishlari bilan keptilar. Orqada mana bolalar o'sha sekin bari qo'yishga yordamlashyapti. Shu bolalar o'sha laka kraska joyimizga kelsanglar, hamma narsa bor. Mana restyling rule, karuchi print vashi bomba bota. Xudo xolisa bitgandan keyin yana bitta video qilamiz. Takoy mana ustalarni jinnalari mana shu bolalar. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar bolalar.